Айстаң шабиллар, ассаламу алейкум. Лондондан BBC-нің набаттеги дүния дастурыны тақдим етамыз. Бүгін құйдаги манзыл ба мазуларге тоқтарамыз. Қызыл сайорыге етіп борген Марс кезар кемадан келеоткен, олам шумул суратлар Марс сатқы хақыда анық тасавур бермоқта. Нигерияда коронавирус тұфайли қолы-қолыге тегмей қолген шфокорларге ярдамчы болайоткен хамшира роботлар. Ва Римге қышлаш үчін келадыген миллионлап құшлардан шахардаги хайкерлардан қандай асыраш мүмкін? Бүгелгі дастурымызның ілк мазусы Ироқтан. Бұндан 3 ел аввал Ироқның қадым шахры Мосулны ішет назараты астыдан қақшатқыч жәңлер нәтижесіде қайтарып олышкенді. Ушандан бері шахарның кухны қысмы хануз вайроны ахвалды. Хазырда Мосулда яшаучы түрлі дин ва милләт вакиллары ярдамы білән тарихи обидаларны қайты тікләш ішләрі бошланген. Лойха Мосул рухіні тікләш дейін номланады. Тікленіоткен обидалар орасыда қадим Ал-Нури масджиді, шынігдек Ал-Саа ва Ал-Тахира чиркулар бор. Бібізі мұхбіры Навал Ал-Магафи Мосулны тікләш ішләріні борып көрген. Мосул шахрының ескі қысмыдан мұнайшу харабалар қолды. Масджид ва чиркулар асырлар давамыда шахарда дини бағыры кейінлікнің рамзы сифатыда ялмайан тұрген. 3 yil oldin Mosul uchun jangda vayron bo'ldi. 10 minglab nasroniy va yazidiylar qochishga to'g'ri keldi. Endi esa UNESCO loyihasi turli dindagi mahalliy aholini yolladi. Odamlar qayta tiklash va ularning ta'biri bilan aytganda Mosulning ruhini qaytarishda yordam beradi. Albatta, ishi davrida biz nasroniy birodarlarimizdan 3 yil ajratib qo'yildik. Ammo hozir Mosulni qayta tiklashda nasroniy, musulmon va yazidiylarni alol oqibat o'zimizga qoladigan shaharni qurishda birga ishlayotganini ko'rib quvonayapman. Bu butunlay vayronagarchilik sahnasi edi. Mosulning eski shahar qismi tuproqqa aylandi. Odamlari ko'chirildi. Masjid, cherkov va tirikchilik uchun barcha vositalar vayron bo'ldi. 2017-yilda olingan tasvirlarda IShIDdan shaharni ozod qilish janglari davomida yetkazilgan zarar ko'lami aks etgan. Aynan Al-Nuri masjidi mehrobidan Abu Bakr al-Bag'dodiy xalifalik qurilganini e'lon qilgandi. 2017-yil IShID chekinayotgan vaqtda qachonlardir Mosulning ramzi bo'lgan Masjidning qiyshayib qolgan qadimiy minorasini portlatib ketdi. 5600 tonna mayda tosh va 20 tacha qo'lbola portlovchi uskunalarni chiqarib tashladik. Ularning ayrimlari masjid devorlari ichiga o'rnatilgandi. Tiklanish boshlangandan beri mahalliy aholi faqat jismoniy qiyinchilik bilan cheklanmayapti. IShID ishg'ol vaqtida ibodatxonadan ba'zi sifatida foydalangan. Ularning devorlarda qoldirgan yozuvlari odamlar bu yerda boshidan kechirgan uqubatni doim eslatib turadi. Bu yerda bir nechta arqonni ko'rishingiz mumkin. Ular odamlarni shu yerdan osishgan deyishadi. Mosul shifo topmoqda. Endi u asl holiga qaytayapti. Hayot o'z iziga tushyapti. 2014-yili IShID rohib Raidning cherkovini tortib oldi. Janglar tugashi bilan u cherkovni ta'mirlash uchun qaytib keldi. Al-Bashara cherkovining tiklash ishlari yakunlangach, endi u barcha e'tiqoddagi ziyoratchilarni kutishga tayyor. Oldin buni aqliga sig'dirib bo'lmasdi. Shia, Sunni, Yazidi va Nasroniylar. Bu joyning eshigi hammangiz uchun ochiq. Barchani ochiq yuz bilan va xush kayfiyatda qarshilaymiz. Bu yerdagi odamlar uchun bu nafaqat vayron bo'lgan binolarni birgalikda tiklashni anglatadi. Balki urushdan yaralangan butun jamiyat dardiga malham bo'lishni ham bildiradi. Insoniyatning koinotni o'rganish urinishlarida yirik ilgari siljish ro'y berdi. Amerika fazoni o'rganish markazi NASA uchirgan o'zi yurar fazo qurilmasi Marsga qo'ndi va qizil sayyora sathidan olingan olamshumul suratlarni yerga yubora boshladi. Kema Marsga 18 fevral kuni yetib borgan edi. Marsdagi o'zi yurar uskunani nazorat qilayotgan olimlarga ko'ra,
preservance, ya'ni o'zbekchaga holmas deya erkin tarjima qilish mumkin bo'lgan kema uzoq sayyoradan juda ko'p muhim ma'lumotlarni yig'ib yerga uzatayapti. Keling, biz ham olis sayyora sathiga nazar tashlaylik. O'ta tez parashyut ochildi. Uning ortidan issiqlikdan himoya qobig'i qo'yib yuborildi. First look at the surface. Sathning ilk ko'rinishi. Hali shu vaqtgacha Marsni hech kim bunday tomosha qilgani yo'q. Marskezar Perseverance sathga yaqinlashar ekan chang ko'tariladi. Touchdown confirmed. Perseverance safely on the surface of Mars. Ready to begin seeking the signs of past life. Olimlarga ko'ra, Marsdan yuborilgan suratlar odamzod uchun qizil sayyorani o'ta yaqindan ko'rish imkonini yaratdi. That image and the details mayda chuyda qismlarigacha ko'rsatadigan bu rasmlar mashaqqatli mehnat mevasidir. Siz Mars sathidasiz, ustida o'tiribsiz. Suratning chap va o'ng tomonida yerdan ko'tarilgan chang to'zon ko'rinadi. Qo'nish sathida Perseverance'ning soyasi yaqqol ko'rinadi. Uning g'ildiragiga nazar solgan mutaxassislar hayron qoldilar. We'll be looking forward in the coming weeks and months as our instruments get checked out. Keyingi haftalar va oylarda biz bu toshlarni sinchiklab o'rganishga harakat qilamiz. G'ildirak yonidagi toshda siz ko'p teshik va yoriqlarni ko'rasiz. Olimlar bular nima bo'lishi mumkin deb qiziqishyapti. Marskezar 2 yillik tadqiqotini boshladi. Uning asosiy maqsadi hayot izlarini qidirish. Perseverance Jozera krateri degan joyga qo'ndirildi. Bir zamonlar bu yerda katta ko'l bo'lgan. Unga quyilgan va chiqqan daryolar bo'lgan. Bu joy esa yaxshi saqlangan daryo o'zi. U yerda mayda jonivorlar yashagan bo'lishi mumkin. Marskezar mashaqqatli parvozdan omon qoldi. U o'q tezligida uchdi, o'ta tez parashyut bilan qo'ndirildi. Keyingi kunlarda Marskezar asboblari ishga tushiriladi va undan biz yanada ko'p foto va videolarni qabul qilib olamiz. So'ng u o'zining sayyorasini tadqiq etishni boshlaydi. Endi zamonamizning dolzarb mavzusi COVID pandemiyasi haqida. Koronavirus kasalxonalarni bemorlarga to'ldirib, shifokorlarning qo'li qo'liga tegmay qolganini yaxshi bilamiz. Holdan toygan doktorlarga qanday qilib tezgina yordam berish mumkin deb o'ylaysiz? Nigeriyada buning antiqa yo'lini topdilar. Hamshira robotlar yasaldi. Ular qanday ishlashini lavhamizdan bilib olasiz. Nigeriyadagi o'rta maktab o'quvchilari pandemiya davrida ol jabhada ishlayotganlarga yordam berish uchun yechim o'ylab topishdi. MyRobot kasalxonalardagi shifokor va COVID-19 bemorlari o'rtasida jismoniy kontaktni kamaytirish maqsadida yaratildi. MyRobot juda noyob robot. Uni mana bu Xbox o'yin boshqaruvchisi va men taqib olgan bosh jihozi yordamida harakatlantirishimiz mumkin. Ushbu bosh jihozi robot boshdagi kameraga ulangan. Men u orqali robotning qayerga borayotganini ko'rib turaman. Hamda boshqaraman. The robot head in which I can see where the robot is going and I can navigate it. Maktabdagi hamshiralar MyRobot'ni sinab ko'ra boshlagan. How are you today? Bugun qandaysiz? How are you coping? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? So you bend down. Haroratingizni o'lchashim uchun ozgina egilib, termometr nuriga yuzlaning. First of all, we'll look. Birinchidan MyRobot'ga dorilarni joylaymiz. MyRobot'ning tokchalarga o'xshagan bir nechta qismlari bor. Ularga oson aniqlash uchun ustiga nomi yozilgan dorilarni qo'yamiz. MyRobot bemorning haroratini o'lchay oladi. Uning bosh qismida infraqizil nurli termometr bor. Natijani o'sha vaqtda uzatadigan aqlli kamera sabab tibbiyot xodimi ko'rsatkichlarni qayd qilishi mumkin. Uning imkoniyatlarini aks ettiruvchi va vazifalar bajarish qobiliyatini kengaytirish uchun 6 ta sun'iy intellekt bor.
May robotni nigerilashtirish uchun uni Anqara matosi bilan o'radik. U maxsus xonalarga bemalol kirishi va bemalol ishlashi uchun shunday shaklda yasalgan. Shu yo'sinda birorta koronavirus yuqtirgan odam bilan kontakt qilmaydi. Robotchilar jamoasining kelajakda ulkan rejalari bor. We have plans to Loyihani xalqaro talablarga javob beradigan qilmoqchimiz va unga patent olishni rejalayapmiz. Homiy topishimiz kerak. Agar federal hukumat loyihani qabul qilsa, juda xursand bo'lamiz. Va nihoyat tijoriylashish. My robot yordamchi bo'ladi, biroq u shifokor va bemor munosabatiga barham berolmaydi. Endi Nigeriyadan Italiyaga yo'l olamiz. Qish oylarida Italiya poytaxti Rimga 4 million chug'urchuq qishlash uchun kelar ekan. Shahar osmonida ularning gala-gala uchganlarini tomosha qilish zavqlidir. Ammo bu qushlar qadim shahardagi haykallar uchun tom ma'noda boshqa balo ekan. Qadim shahar obidalarini qushlardan qanday himoya qilish mumkin? BBC muxbiri Mark Loin ayni muammo qanday yechilayotganini o'rgangan. Rimda qosh qoraygan payt tabiatning buyuk raqqosalari sahnaga chiqadi. Akrobatik harakatlar tutun kabi o'rlaydi. Maftunkor go'zallikning sinxron tomoshasi. Chug'urchuqlar qishda Janubiy Afrikaga uchib ketadi. Sinish uchun tunda markaziy ringga qo'nadi. Yirtqichlardan jon saqlash uchun esa tup-tup bo'lib uchadi. Uni shivirlash deb atashadi va san'at shahri tomoshadan hayratga tushadi. Biroq qushlar jozibasi manzarasida Rimda ko'lansa hid anqimoqda. Va jahannamga aylangan. Do'ppini bir chekiga qo'yib qaralsa, bu ajoyib qushlarning boshqa tarafi ham bor. Noto'g'ri vaqtda noto'g'ri joyda bo'lib qolgan omadsizlarning esa hayoti xavf ostida qolishi mumkin. Bir narsani aniq aytishim mumkin. Yuzda niqob bilan ham bu hidga chidab bo'lmayapti. Men endi tushgan qush axlatiga sirpanib yiqildim. Dunyo hamma narsani kashf qildi, ammo qushga ich kiyim o'ylab topolmadi, deydi bu odam. Qadimiy anjumanlar saroyi yonida bu muammoni yechishga harakat bo'lyapti. Shahar ma'murlari daraxtlarga qushlar yoqtirmaydigan lazer nuri tushirmoqda va shu yo'l bilan boshqa yerga haydamoqda. Loyiha Rimning imijini ko'tarish uchun uning sayyohlik markaziga qaratilgan. Bu qushlarda stress uyg'otmaydi, shunchaki xalaqit beradi. Shu ishni qilsam ham aslida tabiatni sevaman. Ularni tunashdan to'smaymiz, shunchaki boshqa joy toping deymiz. Va bu ish beryapti. Bu daraxtlar qushlarga to'lib turardi. Ammo hozir atigi undan biri qo'ngan. Hatto chug'urchuq ishqibozlari ham tashabbusini qo'llayapti. Ularni tomosha qilishni yoqtiraman. Bu ajoyib. Ammo bu narsa qushlarni o'ldirmagani uchun uni yaxshi usul deb o'ylayman. Lazer nuri zararsiz bo'lsa-da, mushakbozlik unday emas. O'tgan yangi yil tunida chug'urchuqlar pirotexnika vositalari bilan ushlangani va o'ldirilgani aks etgan suratlar tarqalib ketdi. Muammoning oldi olinmasa, fojia bilan tugashi mumkin. Qadim Rimda chug'urchuqlar ma'butlarning istagini tasdiqlovchi vosita sifatida ko'rilgan. Ko'zni qamashtiruvchi bu jonzotlar asrlar davomida ularni ziyorat qilib kelmoqda. Insoniyat va tabiat qanday yonma-yon yashashi mumkin degan savol abadiy shaharning abadiy muammosidir. Shu bilan BBC Dunyo bilan navbatdagi sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Dasturni istagan vaqtda ijtimoiy tarmoqlardagi BBC O'zbek sahifalari orqali tomosha qilishingiz mumkin. Veb-sahifamiz bbcuzbek.com. Ijodiy guruhimiz nomidan men sizlar bilan xayrlashaman. Kelgusi hafta BBC Dunyosida uchrashguncha xayr, omon bo'linglar.